Bular ham mana hammasi 150, 130, 85 ming, 100 ming, har xilidan bor. Размер lari bor hammasidan. Bularimiz ham toza keldi, тройка. Do'konning adresini tushuntiraman. Valyutchilarni yoni, shu hafta bozori valyutchilarning yonidan kirganlaringizdan keyin чердак ning tagi 275-do'kon. Mana shu do'kon. Bu katta подростковый qizlarimiz uchun koftalar toza, yangi model, toza keldi. Mana bularimiz toza, 120 ming, kelishib beraman. Toza, yaxshi, sifatlari yaxshi, корейский bari. Mana рубашка lar, bunday рубашка larimiz ham bor, toza keldi. Kattaroq 11 sinf, 10 sinf uchun двойка bular. Bular ham bari yangi keldi. Mana hamma размер lar bor qizlar uchun. Pastina брюк chalburlarim ham bor, katta размер li. Bu ko'ylaklar minakay подростковый qizlar uchun 200 ming, 220 ming, kelishib beraman. Bular 250 ming. Hammasi размер lari bor hammasidan. Bularimiz ham toza keldi, тройка. Ichida маечка si, mana koftasi, yubkasi, маечка si. Uchtali narsa. Mana shu ko'ylaklarimiz ham toza, yangi model, toza keldi. Hammasi yangi. Ikkita buni yechib qo'ysa-da bo'ladi, ko'ylak bo'lib turadi. Bunda jinsi тройка lar, mana jinsi ko'ylaklar toza keldi. Mananday тройка larimiz minakay, yangi toza modellar mana. Har xil toza yangi modellar 160, 150 ming, qaytib beraman kelishib mana. Modellar ko'p, ranglari, turlari hammasidan размер lar bor baridan. Mana jinsi тройка, двойка bari toza keldi. Mana bundaylar ham bor. Bular bor, katta размер. Bular bor, тройка, двойка bular. Bahasi qanchadan bular? Bularni 200 sotib turdim, kelishib beraman qaytib barini. Xohlaganingiz тройка, hammasidan размер bor. Bugun toza keldi bular. Mana koftalar, mana bunday 4-5 yosh qizlar uchun yubka koftalar bu. Minakay. Bulardan kelishib beraman 180 mingdan. Mana hamma размер i bor. Mana bunday kichkina 1 yosh, 2 yosh qizlar uchun. Bularimiz ham toza keldi, 200 ming, qaytib beraman, тройка. Bular mana kofta, шортик har xili bor, kelishib beraman bulardan. Bular kichkina bog'chachi qizlar uchun. Mana ko'ylaklar bor, mana 100 mingdan qaytib beraman. 8-9 oyliqlar uchun mana qizlar, kichkina qizchalar, o'g'il bolalar uchun minakay. Bahasi qanchadan shu? Bularimiz mana 65 ming. Ikkita mana chelokpok, toza model. Mana bular ham qizlarniki 85 ming, шортик i bilan. Quruq o'zi emas, шортик i bilan. Bunday jinsi двойка lar bor. O'g'il bolalar, qiz bolalar uchun ikkita nesidan ham bor, 85 ming, bular qaytib beraman. Mana bular bor. Mana o'g'il bolalar uchun. Mana bepalar uchun ham bor. Mana. Qanchadan bular? Bular 65 ming. 60 mingdan beraman. Hammasi kelishib beraman. Bu yerda pullari har xil hammasining. Bir xil цена da emas, har xil, kelsanglar kelishib beraveraman. Qaytib arzon narxlarda beraman. Qizlar uchun shimlar bor. Chalburlar har xili bor. Mana. Bular bor, katta размер li. Mana bular bor, подростковый qizlar uchun. Bu mana bu yog'indagilar kichkina 6, 7, 5 klass, 1, 2 klasslar uchun har xilidan размер lar bor baridan. Hammasini kelishib arzon narxlarda beraman. 180 mingdan qaytib kelishib beraman. Mana bunday bor, bunday katta размер larim bor. Keyin 1 yoshdan 3-4 yoshga deyin ham bor minakay. Mana har xil размер lar bor baridan. Цвет. Bu kichkina размер lar 100 ming so'mdan kelishib beraman. Bular 180, 150, 180, qaytib beraman barini kelishib. Тройка larimiz har xil bahasi 120 ming, 150 ming, 130 ming, kelishib, kelishilgan narxda qaytib kelishib beraman hammasini arzon narxlarda. Oyoq kiyimlar, босоножки qizlarga, o'g'il bolalar uchun hammasidan bor. Bular ham mana hammasi 150, 130, Mana ko'zgigadan so'rab turganlar bor, ko'zgilar ham qo'yibman, undan ham bor. Keyin o'g'il bolalar uchun рубашка lar, фенка lar, bu рубашка lar, босоножка lar baridan bor. Chalbirlar, шортик, mana qizlarga har xil mana размер da chalbirlarning hammasidan размер bor. Toza keldi bari. Mana o'g'il bolalar uchun chalbir, шортик, katta o'g'il bolalar uchun ham chalbirlar bor hammasidan. Buning bahosi 100 ming so'm. Qaytib beraman, двойка, ichining майка si bor, sirtida рубашка ko'ylagi. Ikkita narsa 100 ming so'm, kelishib beraman qaytib. Bularimiz 120 dan. Bu размер ina qarab, katta kichisina qarab размер larda kichiklari arzonroq, kattaroqlari, masalan, bular 130dan. Mınalar 120dan, qaytib beraman. Kelishib beraman hammasini. Bu mınanday кроссовка лабутен so'raganlarga da bor. Keyin bu босоножка lar har xil, hamma размер lari bor. 85 ming, 100 ming, har xilidan bor. Kelishib beraman. Размер ina qarab, mana qiz bolalar uchun ham bor mana. Bular ham размер ina qarab, mana bular ham toza keldi. Toza, yangi, toza modellar. Mana bular ham toza keldi. Necha so'mdan bu? Bular 130 ming. Bular 100 ming, qaytib beraman hammasini. Bular 110 mingdan, qaytib beraman. Bu mana o'g'il bolalar uchun yangi model, toza keldi. Bulardan ham kelishib qaytib beramiz hammasini. Bu chalbirlar 100 dan. Mana шортик lar bor 65 dan. Bular bor mana 65. Mana bular bor mana 55. Bular 50 dan beraman. Toza, yangi, toza keldi bular. Bunday chalbirlarimiz ham bor mana. Bu qanchadan? Bolalar uchun 120 ming. 110 mingdan beraman. Chiroyli, размер bor, цвет lar toza keldi.